E'tiboringiz markazida ijtimoiy tarmoqning o'zida millionlab muxlislarni sevimli yulduziga aylangan qarshi olasiz Jaloliddin Ahmadaliyev. Menimcha sukunat sal g'alatiroq bo'ldi. Jonli ravaqa chaqirib o'tirish kerak shu joyda. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar barchalaringga. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ro'zai Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Barchalaringga Alloh taolo sabr bersin. Salomat bo'linglar. Rahmat. Sağındım, sağındım, sağındım.